Nihoyat yetib keldik. Ichigo. Kenpachi? Bu qanaqa joy? Kenpachi? Kim bu? Men seni o'ldirishga keldim. Jan ursin. Bas qil. Bizani jangimiz tugab bo'lgan. Tugagan? U hech qachon tugamaydi. Kurash bu sen uchun qanaqadir kelishmovchilik emas. Toki birimiz nafas olgunicha jang tugamaydi. Bunga qo'shib sen bilan kurashishga sababim yo'q. Kurashish uchun sabab kerakmi? Nimaga buni tushunmoqchi emassan? Ichigo. Sen shu jangni qidirgansan. Senga kuch kerak. Yoki noto'g'rimi, Ichigo? Kuchni istayotgan odamlar jangga qidirishadi. Kuchliroq bo'lish uchun kurashyapsanmi? Yoki kurashish uchun kuchliroq bo'lmoqchimisan? Javob bera olmayman. Yagona biladigan narsa, biz yagona bitta maqsad uchun tug'ilganmiz. Biz kurashish uchun tug'ilganmiz, Ichigo. Kurashish. Sani instinkting seni yangi janglarga olib keladi. Boshqa yo'l yo'q. Yagona shunaqa qilib kuchliroq bo'la olasan. Kurash, Ichigo. Agar senga bu kuch kerak bo'lsa, qilichingni olib kurash. Yagona tanloving shu. Va bu yo'lni chek-chegarasi yo'q. Ichigo. Kurashish.